Uchun savolga qaraymiz. Qaysi zarrachalar tarkibida elektronlar farqi 2 ga teng? Men to'g'ri javobni yozib oldim. To'g'ri javobni isbotlab beraman. Qolganini o'zlaringiz qilib ko'rasiz. Ya'ni har bittasini qilib ko'rishlaringiz kerak mana shunaqa taqqoslab. Demak, bizda to'g'ri javob B javob bo'ladi bunda. Va nima uchun? Oltin gugurt bilan xlor minusida elektronlar farqi 2 ga teng ekan. Oltin gugurt 0 holatda, ya'ni atomir holatda elektronlar soni 16 ga teng. Xlorni esa elektronlari minus vaqti, ya'ni bitta elektron olgan vaqti elektronlarning soni o'zi 17 ta elektroni bor edi. Bitta elektron olish hisobiga jami 18 ta elektroni bo'libdi. Demak, oltin gugurt bilan xlor elektronlarini, xlor anioni elektronlarini farqini ko'radigan bo'lsak, 16-18. Necha farq qiladi? 2 ga farq qiladi. Bizga xuddi mana shunday 2 ga farq qiladiganini aniqlashimiz kerak. Shuning uchun to'g'ri javob B javob bo'ldi. Qolganlarida 2 ga farq qilmaydi.